Bo'ldi mana. G'ayrat ekan labanidan ushladilar. Ko'rinyapti. Ko'taring ha. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamaysizlarmi? Mana bugun labanlardan tushdi o'zi ham. Katta-kattalardan. Ana. Shu katta ekan lekin. Kilo chiqib qolsa kerak. Keldi mana dambada. Dambani suvi mana. Zo'r oqyapti, sekin.